Dasturumuz devam etdi. İçki işler vazirligi, Cemaat Xavfsizligi Departamenti Yol Hareketi Xavfsizligi Xizmati tomonidan poytaxtimiz ko'chalarida reyd o'tkazildi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Harakatlanish davomida bir fuqaro o'z majburiyatini bilib yoki bilmasdan boshqa fuqaroning imtiyozlarini cheklashi yoki uning salomatligini xavf ostiga qo'yishi taqiqlanadi. Aynan ushbu taqiqlar yo'l harakati qoidalarida so'zma-so'z, tushunarli tarzda belgilangan. Kuzatish jarayonlari, savol-javoblar va o'zaro suhbatlar davomida ko'plab haydovchi va piyodalar o'z majburiyatlarini, taqiqlanganlik yoki ruxsat etilganlik bo'yicha tartiblarni to'liq bilmasliklari, buning natijasida esa qoidalarni buzib, boshqa harakat ishtirokchilari uchun xavfli holatlarni yuzaga keltirayotganliklari tez-tez uchramoqda. Tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyiga yaqinlashayotgan transport vositasining haydovchisi qatnov qismini kesib o'tayotgan piyoda yoki piyodalarni o'tkazib yuborish uchun tezligini kamaytirishi yoki to'xtashi shartligi qoidalarda aniq ko'rsatilgan. Tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyiga yaqinlashgan vaqtingizda yon tomondagi transport vositalari piyoda o'tayotganligi sababli to'xtayapti, lekin siz harakatni davom etyapsiz. Ko'rmay qoldim, prosta tushundim. Sabab nima degan? Yonimdagi mashinani e'tibor bermay qoldim. To'xtaganiga e'tibor bermadim. Yon tomondagi haydovchilar to'xtaganligini, tezligini pasaytirganligini payqadingizmi? Orqamni aytdi ular. Yo, orqamda, orqamda bo'lsa, yo, yonimda edi. Endi hali yurish mo'tda, hali men ko'rmay qoldim ular. Haydovchilar bilan bir qatorda piyodalar uchun ham majburiyatlar belgilangan. Ushbu majburiyatni bajarmagan, qoidani buzgan ayrim piyodalar esa unga murojaat qilgan yo'l patrul xizmati xodimini eshitgisi ham kelmayapti ba'zida. Sizga tushuntirish bermoqchimiz. Bunaqa bo'ysunmaslik qilmang. Yanada vaziyatni og'irlashtirmang. Yo'l harakati qoidalarida tartib belgilangan, piyodalarning majburiyati belgilangan. Qanday majburiyatlar bilasiz? O'zingiz uchun, piyodalar uchun. Shu telefon foydalanmaslik kerak-da. Foydalanmaslik, lekin bilasiz, bajarmaysiz. Yo'q, prosta telefonda bir narsa yozib yuborishim kerak bo'ldi. Belgilangan joyda o'tayotganda ham quloqchin, telefon vositalarida foydalanmasdan harakatlanish kerak. Oshib bo'lganingizda sababli to'xtatdim. Yoningizda shaxsiy tasdiqlovchi hujjatingiz bormi? Hujjatimiz yonimda, lekin ozgina kech qoldim. Qanday tartibni bilasiz, qoidalarni bilasiz, majburiyat piyodalar uchun? Yoki shoshilib qilmang. Ba'zi piyodalar men uchun qoida belgilanganmi? Bundan xabarim yo'q deya ta'jubga tushadilar. Ha, piyoda yo'l harakati qatnashchisi bo'lganligi uchun qay tartibda harakatlanishi qoidalarda aniq ko'rsatilgan. Deyarli har bir shaxs piyoda sifatida qachondir yo'lda albatta harakatlanadi. Yo'l tartib va madaniyatni yoqtiradi. Barcha fuqarolardan qoidalarni o'qib, o'rganib, o'z majburiyat va imtiyozlari haqida ma'lumotlarga ega bo'lishni so'rab qolamiz.